Biza o'zimiz kesamiz deb chochini boshlovdik. Qiynalib ketdik, ozgina oldik, keyin yaladi, o'xshamadi. Sizda birpasda bo'ldi, bola yalamadi, juda chiroyli bo'ldi. Kallasi ham dum dumaloq, chiroyli bo'ldi. Shunaqa. Allohning Rahmat. Allohning fazli bilan chaqaloqlarimiz yig'lashmaydi. Ha, bu narsa nimadan, man bilmayman. Avvalo Allohning fazli. Shu chaqaloq, yig'lab turgan chaqaloqni ham yotqizishimiz bilan xotirjam bo'lib qolishadi. Endi yig'lashadi, bir 200tadan bitta, 300tadan bittaga to'g'ri keladi. Bu ham Chaqaloqlar bitta yig'lash. mo'jiza ekan. Alloh To'g'ri. xayrli qilsin doim. Katta rahmat, baraka Salomat toping. bo'ling. Rohatlarni ko'ringlar. Rahmat. Alloh salomat qilsin. Zurriyotlaringni davomli qilsin iloyim. Rahmat, ilohi omin, aytganingiz kelsin. Endi kimga choch olish kerak bo'lsa chaqaloqlarga, albatta sizni chaqiramiz. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Xursand bo'ldik. Tiz. 31 500 so'm. Ho'p. Kumush miqdorida ehson qilib qo'yilsa kifoya. Mana, salomat Rahmat bo'linglar. kattakon. Sochlarni yerga ko'mib qo'yasizlar. Ho'p.